siz uchun maxsus. Yildizni ko'rgani Emir va Jenar keladi va ular biroz gaplashib o'tirishadi. Gaplashib o'tirgan paytda esa mushuk o'tib qoladi va uni ko'rib, Yildiz juda ham qo'rqib ketadi. Aysel chaqiradi. "Bu mushukni olgin, axir" deb aytadi. Aysel ham qidirib harakat qiladi, tuta olmaydi. Undan so'ng esa Yildiz Jenarga qarab, "Men buni yo'qotaylik mushukni, meni bunaqa holda o'g'lim ko'rmasin" deb aytadi. Sehr esa o'rtoq Akin bilan ko'rishadi va ichmoqchi bo'ladi. Akin esa buni ko'rib, "Axir ichmagin. Yaqinda Yildiz gapirdi bu haqda. Senga nima keragi bor" deydi. Sehr esa buni eshitib jahl chiqadi. "Men 30ga kirdim. Nimaga sizlar men bilan xo'jaylik qilasizlar? Axir yomon ish qilmayman" deb jahl qiladi. Undan so'ng esa Akin yana uni tushuntirmoqchi va ichmagin deb. Sehr esa bundan ham jahl chiqadi. "Men yosh bola emasman" deb qayt etadi. Va u orqaga yurib, sal qolsa suvga tushib ketadi deydi. Akin esa uni qutqarmoqchi bo'ladi. Tushib ketmasligini oldin olmoqchi bo'ladi va shu paytda o'zi suvga tushib ketadi. Zehrdan yordam so'raydi. "Suvishni bilmayman" deb aytadi. Yerin Endarga yangi muzikaliy maktabga olishganligi va bundan tashqari unga endi stipendiya berishlarini aytadi. Shundan so'ng esa unga gitara berishganini ham aytib maqtanadi. Endar esa buni eshitib, bu o'zi qanaqa maktab ekan, ham stipendiya, ham gitara beradigan deb aytadi. Yerim esa gitarani ko'rsatib, "Men sotgan gitaradan ekan" deb aytadi. Endar ham bu haqda menga aytsang bo'lardi deb aytganida, Yerim esa bu o'zi menga ham syurpriz bo'ldi deb aytadi. Endar esa buni o'zi tez nishonlashimiz kerak, lekin Akin hozir "Sen Adin oldiga borish kerak, sen kutib qol" deb aytadi. Yerim esa adam oldiga borib ham shu gitarani ko'rsataman deb aytadi va chiqib ketadi. Yerim chiqib ketgandan so'ng esa endi Xalid "Sen hali ham yaxshi otsan" deb aytib qo'yadi o'ziga o'zi. Xalid bey esa Zehrani oldiga keladi va "Senga o'zi nima bot" deb so'raydi. Sehr esa "Hech nima bo'lgani yo'q" deb aytganida, Xalid bey esa "Mendan yashirishga urinmagan, hammasini bilib yuribman" deb aytadi. Sehr esa "Siz nimani bildingiz" deb aytganida, Xalid esa yana ichishni boshladingmi deb aytadi. Sehr esa "Yo'q, oldingda ichmayapman, ozozidan icholman" deb aytadi. Bundan keyin esa "Men juda ham omadsiz qizman, ish ham topa olmadim, hech nimam o'xshamayapti" deb noliydi va yig'laydi va adasini quchoqlaydi. Xalid esa "Sen o'zingni ehtiyot qilsang, men uchun shuni o'zi katta gap" deb aytadi. Sehr esa adasidan kechirim so'raydi. Xalid esa qizini o'tib, "Siqilmagin, hali hammasi o'tib ketadi. Balkim bu voqealar ham tez o'tib ketar" deb aytadi. Kerim esa Endarlar uyga mehmonga keladi va sovg'a ham olib keladi. Endar esa sovg'ani ko'rib, "Menga juda ham yoqdi, juda ham chiroyli ekan" deb aytadi. Kerim esa "O'zi men gul olishni yomon ko'raman, shuning uchun sovg'a olib kelgandim. Sizga yoqqan bo'lsa juda ham xursandman" deb aytadi. Shahki esa "Voy, Kerim, sen bilan juda ham o'xshash ekanmiz. Men ham gul olishni yomon ko'raman" deb aytadi. Endar esa bu gapni eshitib kulib yuboradi. "Axir sen xonangga gullik keladi-ku, sen yoqtirmaysanmi? Nahotki" deb aytadi. Shahki esa "Muxlislarimdan, oshiqlarimdan keladi" deb aytadi. Kerim esa "Juda ham katta oilada ishlar ekansizlar. Hech tortishib urushib qolmaysizlarmi" deb so'raydi. Kay esa bu gapni eshitib, "Ozroq tortishib turishadi" deb aytadi. Yerim esa uyga borgach, opalariga va adasiga va Xalidjonga yangi gitarani ko'rsatadi va yangi maktab haqida ham aytib beradi. Xalidjon, Xalid bey, opalari Yerimni tabriklashadi. Xalid bey esa "Ko'dinglarmi, bolalarim, hammasi o'z joyiga vaqti bilan tushyapti" deb aytadi. Fatima Endarga qarab, "Ovqat pishdi" deb aytgan paytda, Endar "Bizning yana bir mehmonimiz bor" deydi va shu paytda Yildiz kirib keladi. Yildiz esa uyga kirgach, Kerimni ko'rib qoladi va "Sen bu yerda nima ishing bor, Kerim" deb aytadi. Kerim esa "Ovqatlanishga keldim" deb aytadi. Shahki esa ularning suhbatini eshitib hayron qoladi va "Sizlar tanishmisizlar" deb aytadi. Endar esa "Ha, tasodifga qarang, ular o'zi do'st, shuning uchun ham Yildizni bu ovqatga taklif etdim" deb aytadi. Shahki esa "Men bu haqda bilmasdim" deb aytadi. Shundan so'ng esa Yildiz Endarni chetga oladi va "Nimaga menga Kerim kelishini aytmading, qanaqa o'yin qolsan" deb aytadi. Endar esa "Voy, senga aytmaganmidim, esimdan chiqib qoldi" deb aytganida, birozdan keyin esim keldi. Men Shahkani asabini o'ynash uchun buni aytmagandim, chunki Shahka Kerimni yaxshi ko'radi shekilli deb aytadi. Yildiz esa "Voy, sen mendan foydalanma" deb aytadi. "Agar Shahki uchun bo'lsa, mayli" deb aytadi. Dasturxon oldiga Endar va Yildiz kelgandan so'ng Shahki Kerimga qarab, "Mana shu ikkita ayol oldin bir-biri bilan dushman edi, bir-birini ko'ra olmasdi" deb aytganida, Yildiz esa "Ammo sen kelding-ku, biz do'st bo'ldik" deb aytadi. Endar esa "Ha, bu hammasi haqiqat, lekin hozir meni bittagina sevgilim Kaya bor" deb aytadi. Kerim esa buni eshitib, "Nahotki shunda ayollar bittagina Xalid deb har narsaga tayyor bo'lishgan ekanda" deb aytadi. Shahki esa "To'g'ri, o'tmishda Xalid juda ham kuchli erkak bo'lgan" deb aytadi. Kerim esa hayron qolib, "Unda senga Xalid bey qanaqa qilib yordamchi bo'lib qoldi" deb aytadi. "Iloji bo'lmadi, Xalid beyni hech kim ishga olmadi. Shundan so'ng menga yordamchi bo'ldi" deb aytganida, Kerim esa "Aslida sendan qo'rqish kerak ekan" deb aytadi. Liliya esa Xalid bey va Yerimga "Yigitman deb ishdan ketdi" deb ularga aytib beradi. Endar esa Kerimdan
hayotingda biror kishi, ya'ni ayol bormi deb aytganida, Kerim esa yo'q deb javob beradi. Shaxs esa hayotda hech kim yolg'iz o'tmaydi, hozircha yo'q deb javob bergin deb aytganida, Yildiz esa buni eshitib, ha biz buni tushunib bo'ldik deb aytadi. Kerim esa sen o'zing haqingda aytdingmi deb so'raganida, Yildiz esa bu bola haqiqatdan aqldan ozgan deb kuladi. Shaxs esa sizni do'stligingiz shunaqami o'zi deb aytadi. Xolidbey Liliyaning gapini eshitib, sizlar menga bu haqida tushuntirmadinglarmi deb aytadi. Liliya esa tushuntirishga qildi, lekin bu men deb aytadi. Xolidbey esa senga yigit ishlagani yaxshimidi yoki uni ketgani ma'qulmi deb so'raydi. Yigit aslida bundan xafa bo'ldi deb aytganida, Kerim esa yigit siz bundan keyin qurolmasligida xafa bo'lgandi deb aytadi. Liliya ham men ham xafa bo'ldim deb aytganida, Xolidbey esa siqilmagan, xafa bo'lmagan, balki menejer o'zi qaytarib chaqirib qolar deb aytadi va chiqib ketadi. Shundan so'ng esa u xonasiga chiqib ketgan paytda mitingga menejer bilan gaplash, yigit ishdan haydab yuborishibdi, nohaqlik bo'libdi, buni tushuntirgan va ishga yana qabul qilsin deb aytadi. Metin esa eshitib, "Xo'p bo'ladi, buni hal qilamiz" deb aytadi. Yildiz kechib qoldi, o'g'limni sog'indim, endi uyga borishim kerak, taksi chaqirib ber deb endarga aytganida, Kerim esa "Men ham ketaman, seni o'zim eltib qo'yaman" deb aytadi. Shaxs esa yana o'tirgin deb Kerimga aytganida, "Yo'q, ketaman" deb aytadi. Va Kerim va Yildiz birga chiqib ketishadi. Endar esa Kayga ular o'rtasida biror nima bor deb aytganida, Shaxs esa Kerimdek bir yigit bunaqa qizga qaramaydi deb aytadi. Kerim esa "Yo'lda sizlar ikkita jodugar Shaxsga nima qilmoqchisizlar" deb so'raganida, Yildiz esa eshitib, "Nahotki Shaxsga bechora" deb aytadi. Kerim esa "Ha, bir vaqtda Shaxsga sizlarni eplasizmi yoki kompaniyani eplasizmi" deb aytganida, Yildiz esa "Seni bu gapingni eshitib, seni qo'lim bilan urmoqchi bo'ldim, lekin men samimiy ayolman, shunga bu ishni qilmayman, lekin sen Shaxsgani asli qanaqa ekanligini bilmaysan" deb aytadi. Kerim esa "Nahotki sen samimiysan, axir sen meni urmoqchi bo'lding-ku" deb aytadi. Bu vaqtda Xolid Yildizni kutib o'tirgan paytda Asuman kirib keladi. Xolid esa Asumandan "Yildiz doimo shunaqa kech qoladimi" deb so'raganda, Asuman xonim esa "Yo'q, bunaqa bo'lmasdi, faqat bugun bo'lib qoldi" deb aytadi. Xolid esa mashinani eshitib derazadan qaraydi. Yildiz esa Kerim bilan biroz gaplashib, keyin mashinadan tushadi. Yildiz esa ichkari kirgandan keyin Xolidni ko'radi va "Hali ham uxlamayapsanmi" deb aytadi. Xolid esa "Yildiz seni kim olib kelib qo'ydi" deb so'raydi. Yildiz esa "Endari haydovchi olib kelib qo'ydi" deb aytadi. Xolid esa Yildizdan "Nimaga kech qolding" deb so'raganida, Yildiz esa "Sen meni kutdingmi" deb aytadi. Xolid esa "Men sen bilan Zehra haqida gaplashmoqchi edim" deydi. Zehra ichki ichayotganini tan oldi va klinikada davolashga rozi bo'ldi deb aytadi. Yildiz esa "Bo'ldi, o'tamiz, hamma xajitlari mendan" deb aytadi. Xolid esa "Siqilma, men buni hal qildim, kompaniya yordam beradi" deb aytganida, Yildiz Shaxsgadan yordam so'rama deb aytadi. Xolid esa ertasi kuni ovqatlangan bo'lgandan so'ng ishga ketyapman, keyin ko'rishamiz deb aytganida, Yildiz esa "Nima bo'ldi" deb so'raydi. Xolid esa "Sen bilan gaplashadigan biror narsa bor" deb keyin ketadi. Asuman xonim esa buni eshitib, uni chetga oladi va "Ko'rasan, cho'kotga odam xaskamiga yopishadi, u biror rejani qilyapti, ehtiyot bo'lgin" deb aytadi. Yildiz esa "Nima bo'lganda ham ularni tashlab qo'ya olmayman" deb aytadi. Mert esa Kerimga "Sen Yildiz haqida juda ko'p gapirasan, shunga ehtiyotingni qil" deb aytadi. Kerim esa "Xavotir olma, axir sen meni bilmaysanmi" deb aytganida, Mert esa "Bizni muhokama qilayotgan ishni qilyapsanmi" deb so'raydi. Kerim esa "Qilma, yana harakat qilishimiz kerak" deb aytadi. Mert esa "Bo'ldi, unda startni bosamiz" deb aytadi. Liliya esa ishxonaga keladi va oldidan yigit chiqib "Xayrli kun" deb aytadi. Liliya esa uni ko'rib juda ham quvonib ketadi va quchoqlaydi. Yigit esa "Axir ishdamiz, unaqa qilma" deb aytadi. Liliya esa yigitdan "O'zi qanaqa qayting" deb so'raganida, "Menga kecha menejer telefon qildi va piyodagilardan eshitdim nima bo'lganini, shuning uchun senga yana bir imkon beraman" deb aytdi deydi. Liliya esa bundan xursand bo'lib ketadi. Shirkatning majlisi bo'lgan paytda Kerimbey "Biz bilan Xolidbey o'tirsin" deb aytadi. Shaxsga esa "Tushunmadim" deb aytganida, "Xolidbey maslahatchimiz bor, nega bundan foydalanmaymiz" deb aytadi. Shaxsga esa u odam faqatgina yordamchi deb aytganida, Kerimbey esa Xolidbeyda juda ham ko'p tajriba bor, koshkida meni kompaniyamda ishlaganingizdek deb aytganida, Xolid esa "Rahmat" deb aytadi. Shundan keyin esa Shaxsga "Xonamda gaplashamiz" deb Kerimni chaqiradi. Shaxsga esa "Men bu kompaniya rahbariman, mendan bemaslahat ish qilmagin" deb aytadi. Kerim esa o'zining gap to'g'riligini Shaxsga tushuntirishga harakat qiladi va o'zini erkin odam ekanligini aytib o'tadi. Shaxsga esa "Baxtli kunimda meni tartishmaylik, men roziman" deb aytadi. Shaxsgan oldiga esa Haluk keladi. Shaxsga esa undan "Uyga me'mor keldimi" deb so'raydi. Haluk esa "Ha" deb javob berganida, Shaxsga esa "Bugun Xolidbeyga uy sotiladi, shunga tayyor turing" deb aytganida, Haluk esa "Tushundim" deb chiqib ketadi. Shaxsga esa Xolidbey uyiga borib, me'mor bilan uyda qanaqa o'zgarish qilish kerakligini gaplashib yurganida, tepadan Yildiz tushadi. Shaxsga esa Yildizdan "Sen bu yerda nima ishing bor" deb so'raganida, Yildiz esa "Uyimni oxirgi marta qaray, balkim sotib olarman" deb aytganida, Shaxsga esa bu gapni eshitib "Sen olma pyuristdan topgan daromading
do'stingdan faqat bu uy balkonni sotib olishing mumkin deb aytadi. Yildiz esa shuning uchun ham men bir tanishimni chaqirdim, balkim birgalikda olarmiz deb aytgan edi. Shaxs nahotki shunaqami, u kishi kim deb aytgan edi. Bosh tomondan zinadan tushib, "Xalidbek man" deb aytgan edi. Shaxs esa biroz hayron qoladi va "Sen bu yerda nima qilsan Xalid" deb aytadi. Xalid esa bankdan uyini qaytarib olganligini aytgan edi. Shaxs esa nima deb dong qotib qoladi. Xalid bu uydan ketgin deb aytadi. Shaxs esa hayron bo'lib qolaveradi. Mert esa Kerimdan uchrashuv qanaqa o'tganligini so'raganida, Kerim esa zo'r deb javob beradi. Mert esa Xalidbekning mehrini qozondingmi deb aytgan edi. Kerim esa ha, lekin Xalidbek birdaniga ishonib qolgan odam emas, uni ishontirish qiyin, lekin men sekin-asta uni ishontiraman deb aytadi. Mert esa seni oldiga oladimi deb aytgan edi. Kerim esa ha, albatta yoniga oladi, chunki u meni Xalidbekning aksiyalarni qaytayotganligini mendan boshqa hech kim bilmasligini ham bilmaydi deb aytadi. Biz o'g'rimiz, o'zi bizning maqsadimiz Xalidbekning ishonchiga kirib, holdingni joy egallash va uni plan-taroj qilish, sindirish. Bu esa bizning asosiy maqsadimiz, buni amalga oshirishimiz kerak deb aytadi. Mert esa ilohim omadimizni bersin deb aytadi. Hurmatli qarindoshlar, hozirgi paytda Honeyat serialining faqat 3ta sezoni olingan. 3-sezonning so'nggi qismi hisoblanadi. Hozirda pandemiya sharoitiga kelib chiqib, hali 4-sezon olinmagan edi, lekin ayni vaqtda olish ishlari boshlangan. Hozirda faqatgina birinchi qismini haqida ba'zi bir ma'lumotlar bor. Yaqinda o'sha qism haqida ma'lumotlarni tashishni boshlaymiz. Sizdan uzoqlashmang.